Aziz opajonlar, onajonlar, juda ko'pchiliginglar ushbu ko'ylagimizga скидка so'ragan edinglar. Oldinlari PPR, ipakli shunaqa chiroyli ko'ylagimizni ham 199 minglik aksiyali скидка ga qo'ydik. Ko'ryapsizlar, judayam chiroyli to'kilib turadigan, razmeri 48 dan 58 gacha keladigan, shunaqa mo'l ko'l bo'lib turadigan asal ko'ylaklarimiz keldi. Opajonlar, yuringlar, yaqinroqdan расцветка larni ko'rsatamiz. Ko'ryapsizlar, cho'ntaklari рабочий, расцветка lari mana shunaqa hozirgi eng модный расцветка larda judayam chiroyli turadi. Orqalari shunaqa yaxlit bichilgan. Kiysanglar hammalarga yarashib ketadi. Mana bu кирпичный расцветка ga nima deysizlar? Qaranglar, shunaqa uch xil judayam chiroyli расцветка da tikilgan ko'ylaklarimizni ayni sizlar uchun 199 minglik скидка da qo'ydik. Materiali yaxshi, mana купра штапель, o'tbetdagi borsanglar ham uyaltirmaydigan judayam chiroyli ko'ylak. Kelib bemalol xaridlaringlarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Hammanglarni kutamiz, shoshilinglar.